Bo'lsa bo'lsin, Narpayda bo'lsin, qudag'ay, номер один restoranlardan. Orqangizdan birontasi kelayotgan bo'lsa, уверенный bo'lib olib kelayotgan restoranchalardan bittasi bo'lyapti. Mana aka, lampochka qo'yish ishlari ketyapti. Hozir oldiga полный lampochka qo'yiladi. Asfalt qilingan, onasini emsin, asfaltga ham 97 million berib yubordik. Hech nima emas u. Bu boshlanishi deydik. Shu kiraverasizlar, ichkarini sizlarga ko'rsataman. Divanlar kelgan, xudo xohlasa 10-gacha stollari ham keladi. Divanni bu yarmi. В общем, televizorlar ilindi, lyustralar ilindi. Детский ga ham lyustrani u ajaliga yetib keldi. Samolyot, buni qarangizlar. Кухня larni ham hozir bir ko'rsatib o'tay sizlar. Shuni olib kelgan paytingiz mehmoningizni. Mehmoningiz ana shu yerga qaytib keladigan bo'lib ketadi, xudo xohlasa. Manaki кухня lar ham hamma narsa tayyor bo'lyapti. Hozir yana бытовой lar keladi. Tozalash ishlari eng qizig'i ishchilarga, qizlarniki, o'g'il bolalarniki dush push. Bu yoqda ham tozalash ishlari. To'ylar muborak.